Assalomu alaykum, hurmatli Shuhrat Live obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar? Bugun sizlarga, xudo xolasa, Xorazm viloyati Hazorasp qo'y qo'chqor bozoridan narx navolarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Layklarni bosib, aka ukalarga jo'natib borasizlar, qo'llab-quvvatlab. Bir yandan sizlarga qo'zi narx navolarni tanishtirib o'tib ketamiz. Bugungi sanani aytsak, 2025 yil 18 may, haftani, xudo xolasa, bozor kuni. Esa qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib borasizlar, aka ukalar. Ana necha so'm bo'libdi? Halol so'mdan desam, mana, assalomu alaykum. 3 million 400 aldın. Ikkisini 3 million 400 ga. Gap yo'q. Necha so'm bo'libdi ekan barabir? Assalomu alaykum, baba. Hey, sizdanmi? Necha so'm bo'ldi? 16. So'raganlar necha oldu bunu endi? Bir yanından berdim. Hey? Bir yanından berdim. Bir yarımdan berdingiz. 1,5 million so'mdan berdik dedilar. 1,5 million so'mdan berdik dedilar. Savdongiz bersin, sog' bo'ling, charchamang. Qo'zi qimmat. Go'zak oy arzon beradilar, hozir qimmat. Necha so'm bo'libdi bu, og'a? Necha so'm bo'libdi bu? 2 million 200 dan qaytib berasiz. Bular necha so'm ishlar? Ishlar necha so'm? 2 million 100. Yo'q, yo'q. 2 million 100 beradi turibdilar. 2 million ham beradilar-da. Ha, ularni arzonroq ham berasiz, ha? Bo'ldi. Savdongiz bersin, charchamang. Sog' bo'ling. Zo'rlari kelib tukib bera. Necha so'mdan oldi bular, og'a? Assalomu alaykum. 7 million so'm. Ha, Oxiri oltana. 6 oxiri. Bular 7 dan ketadi. Dadalari. Dadalari deydi-ku buni. Gap yo'q, gap yo'q. Ana, hurmatli obunachilar. Buni so'ralgancha oldi buni, og'a? Bu eng kattasi ishoq shunda. Yana bu ikkinchisi. Bular ham, ay. Ana, gap yo'q. Молодец. Bular ham gapdi-ku. Bu sizdanmi? 4 so'mdan. Ikkisi bir. Buni 4 million so'mdan da turibmilar. To'rtdan beramiz, 4,5 aytib o'tiribmizdan arzon arzon, tez tez, izi ko'p bo'ladi. Izi ko'pday. 200-300 dona bo'yicha beradi. Izi ko'p deb turibdilar. Молодец, gap yo'q. Hurmatli obunachilar, nima bilan qaldiramizmi shunda? 99dan 259 0584. 0584, to'g'rimi? Bo'ldi. Savdongiz bersin aka. Og'a, charchamanglar. Seng sog'man. Sentralni zapravkani. Sentralni zapravkanda. Место. Bo'ldi. Buni kelish odamda joyi bormi to'rtta? Qaytib beradi odam bor. Bo'ldi, bo'ldi. Qaytib beradigan ham bor deb turibdilar. Lekin hammasi shoxli lekin. Surida baqil qanaqa? Qo'chqor, ha. Bular suv. Bular gistisi bular, gistlar. Savdongiz bersin, charchamang. Assalomu alaykum. Usta? Bormisiz, sog'misiz? Uchilaydimi? Bormi? Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar? Hammangizga sog' salomat bo'lsinlar. Shukur, charchamasdan. Qancha so'm bo'ldi, usta? 4 so'm. Har qarang. Ha, bu 3,5 so'm. 3,5 so'm. Obunachilar vajingiz bor uyda. Bo'laver. Sadaqali so'ylardan hammasidan bor. Bor. Yecham bor, qo'shqor ham bor, qo'y ham bor. Bo'ldi. Ismoil usta bu, xudo xolasa usta bu. Qassob bu. Bemalol telefon arasizlar. Nomerlarni aytib qoldiramiz. 99lik 968 90 81. Bemalol telefon arasizlar, xudo xolasa. Shoxli qo'chqorma. Dastlabki so'yib taqlab berisham, ichida xudo xolasa uylarni bosasizlar. Bo'ldi, usta. Charchamang esa. Yaxshi sog' ishlang. Ishlang salomat usta. Charchamang. Assalomu alaykum. Necha so'm bo'libdi bu? Assalomu alaykum. 5. So'ralgan necha oldi, ha? 4 oldi. So'ralgan 4 oldi. 5. Necha so'm bo'ldi ekan baqa? 5. So'ralgani? Ha? 4,5. 4,5 bo'ldi so'ralgani. So'ralgani 4,5 bo'ldi. Qancha so'm dedi? 5 so'm. 5 so'm. So'ralgancha bo'lib turibdi? 4,5 bo'ldi. Hop, qolmaymiz. Direktorlar o'tdi-ku, samay. Qancha so'm oldingiz buni? 4,5. 4,5. 4,5 million. Qo'proq oldik bilan buni. Qo'lini urib turibdi-ku. Ha, buni ishlatsangiz nega emas, domlari? 3 qozonda so'yladi, 3 qozonda. 3 qozonda. 3 qozonda, 3 qozonda. Молодец, молодец. 3 qozon palovni oqshom chiqardikku. Gunda chiqarib turgan xuni baringda. Bunda chiqarib turibman, ha. Kun bor chiqarib. Ana. 3 qozon so'ylar edi, boraverasizlar, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Somsaqa, ha? Somsaga. Somsaqa. Bo'ldi. Sog' bo'ling aka. Tasha. Beshinchi bulturgi buyon 40 qo'ydim mana. Mana qara, Bobur. Qo'zalancha bo'ldi. Assalomu alaykum. Zo'ra. Oilaviy obunachilar va kuzatuvchilar. Necha so'm bo'ldi? Ikkidan dedik 18dan saylab olaveradilar qo'chqorlar. 18 so'mdan. So'ylab boradilar. Qo'chqor qo'yganman. Qo'chqor. Bular sendanmi? Yo'q, qo'shilarga. Bo'ldi. Mana qara, so'ylab darajlar bormi? Uyda. Aytasan. 99 117 65 65. 500 dona, 600 dona qo'chqor bor. Tilaverasizlar. Bemalol ular qurolliqqa kerakmi? Nima desalar bor, saylab tanlab oladi. Dastlab kelsam shunda. Hamma narsasi. Bo'ldi jo'ra, savdong biz. Xorazm bo'ylabmi? Bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu Va, sog'misiz? Charchamasdan. Bormisiz? Rahmat. Necha so'm bo'ldi? Bu 5,5. Ay bilang. Bu 6. 5,5 6. 5. Bu 5. Avval 3 qo'chqor bo'lar. Bugun bozor qo'chqorlar zo'r gap. Toyda o'zi bir partak kattalar qo'chqorlar, katta katta. Gördüm. Ajoyib. Savdosi bir. Qimmat ular 7 dan ham yuqori ular. Dim qimmat. 7 dedilar, 7 dedilar. Axir nasibasidagi odam olaveradi. Ha, ha. Savdomiz bersin, charchamagansan. Assalomu alaykum. Aka bormiz? Ichilaydimmi? Assalomu alaykum. Sizdanmi ya? Meniki. Ha, bilasizmi? Necha dedingiz buni? Bu 5. Buni 5. So'rajaqmisiz? So'rab turibmizdan bermay turibmiz. Necha so'radingiz? 4,5 so'radi. Bering, bering. Qo'sh yelab tashlab. Beraman hozir bitta yalab turib beramiz asta asta. Birdan beramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Qona qadasini aytib beramiz. Ya. Ya. Bermasa ashib kesib bo'lmaydi deb o'ylaydi. Bo'ldi, bo'ldi. Sog' bo'ling aka, charchamang. Getchilar ko'p keldi-ku. Hammamiz Ha, usani bolasi. Geçince zam bo'ldi, karamidam ku. Geçince zam bo'ldi, geçin. Necha? 900 ming so'mdan. 900 ming so'mdan kelishib beramiz dedilar. Getchilaringni. 900 ming so'mdan. Rahmat Alloh ish. Eldan o'tmagin deb. Assalomu alaykum. Bormisiz? Bormisiz? Bolalar sog'likmi? Rajab nega bozorda ko'rinmaysiz-ku? Bormi? Bormiz. Bizlarning go'nni birimiz o'ynaydi. Bo'ladi bizlar ish. Bo'ladi. Oydinmi ishda? Gap yo'q, gap yo'q. Bir ko'rdi bersangiz bo'ladi. O'zi bir kun yotaveradi, yetadi o'zi bir yil. Bozorda qo'y ko'p biyna. Bozorda qo'chqor ham ko'p, qo'y ham ko'p. Ko'rdim. 110dan so'ng berib o'tdingiz. 110dan? Bo'ldi, 110dan berib o'tibdilar. Sanmayga? Necha so'm bo'libdi bu? 3 million so'm. 3 million so'm dedilar mana. Mana. O'ting, o'ting, o'ting. Mana qarang, shunda mana shu pana bilan islom aytib qoldim. 110dan bo'ladi. 94lik 313 13 22. Bo'ldi, savdongiz bersin esa. Charchamang esa. Buni nechadan desak 3 million so'm. So'ralgani hozir keldingiz. Yana borami? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bu qo'chqormi? Savdongiz bersin esa, charchamang. Necha so'm bo'libdi bu, ha? 6 million so'm. So'ralgani 5 million so'm bo'ldi. Молодец. Savdongiz bersin, ha, charchamang. Qo'chqor ko'p, ajoyib. Ha. Alisher aka, assalomu alaykum. Ha, o'rinma akam, ne gap bo'ldi? Uydagi ko'chkalarni bittasi sotayotirmi? Aydinmisiz? Necha so'm bo'ldi bu? 4 so'm. Bitar ha? 4 so'm bo'lsa beramiz buni dedilar. Aydinmi aka? Молодец. O'ng bo'lsin, qilamiz. Gap yo'q. O'rinboyga aytinmoqchi. Havo to'y akşam aytdik-da, bundan keyin o'tamiz xudo xohlasa. Savdongiz bersa narsa, charchamang. Sog' bo'ling. Ishlangiz omon. Bu qancha so'm bo'ldi bu? 4 so'm. So'ralgani? Hey? 35 36. 3 million 500 3 million 600 so'rab turibdi dedilar. Bu necha so'm bo'ldi bu? To'rtta so'radilar. 4,5 million so'm deb to'rtta so'radi dedilar. Mana. Bular necha so'm bo'ldi ekan bular? 3 million 800. 3 million 800 dan kelishadigan bo'laman. Gisarma bular, чистый. 3 million 800 dan deb aytdi dedi. Mana 3 million 800 dan desam, 3 million 800 dan deb beraman. Bo'ldi. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Sizdanmi ya? Necha so'm bo'ldi bu? 5 3 yarim. 5. Yo'q, bu 5 bu 3 yarim. Ha, bu 3,5. Bu 5 million so'm, to'g'rimi? Qo'chqormang bu. Ikkisi ham qo'chqor. So'ralgancha oldi ha buni, 3,5. 800 oldu. 2,800 buni? So'ramadilar buni. Ajoyib. Ag'a, sizga necha so'm bo'ldi? Samang, yaxshimisiz? 6 million so'm. So'ralgani? Hay? 45 45. Dumbasi bor ekan buni jonli. Ajoyib. Zo'r narsalar, ajoyib. Xohlasa boqadi, xohlasa ketaradi. Savdongiz bersin, sog' bo'ling, charchamang. Hurmatli obunachilar, agar videomizga qo'llab-quvvatlab layklarni bosasizlar, Hoji akani ko'rasiz beramiz. Assalomu alaykum. Bo'lmasa Sog'liqlar. Siz bu, bo'lmasa charchamasdan. Necha so'm bo'ldi? 8 35 bermadi. 35 ga berilmadi. 35 ga berilmadi. 35 ga berilmadi. Qo'chqor, Alla nazar qana. Alla nazar bu eni. Nega bu keldi-ku bu. Assalomu alaykum. Nega qara, qo'chqorlar qara. Ey, sotib bo'ldi. Sotib bo'lding? Молодец. Biza satdik, xudo. Молодец. Qo'shkorimiz qoldi aslida. Молодец. Yana Otabek keldi. Bular sotmadi Otabek. Hojiboniki. Hojiboniki sotilmadi mol bu, Hojibon siz. Bitta yuz so'mini qaramang, Sog' bo'ling, молодец. Ajoyib, savdongiz bersin aka. Alloh nazar bu, savdonga bersin aka. Charchama. Sog' bo'ling aka. Hurmatli obunachilar, like bosib, aka ukalar jo'natib borasizlar. Sog' bo'lasiz, omon bo'lasizlar. Alloh nazar bu, mana ko'rdik, oxirida ko'rinmay turadi. Qanday gap? Ularning Kavkazda Enver ham bor, salom shunga. Bo'ldi. O'risdek jo'ralar ham salom. Bo'ldi. Savdongiz bersin, sog' bo'ling. Sog'. Mana. Молодец.